Assalomu alaykum do'stlar, siz Avto 75 kanalidasizlar. Musofirda yurgan jigarlarim. Hormasdan, tormasdan, sovg'alarda, sovg'atmasdan ishlab yuribsizlarmi? Do'stlar, biz 2-chi rozigrachimizga bangillatib oladigan sovg'alarimizni qo'ydik va startni berdik. Shoshilamiz. Biletlarimiz soni atigi 100 dona, 500 rubldan. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Batafsil ma'lumot berib o'tib ketganmiz do'stlar. Ekraningizning mana shu tomonida Sberbank karta raqamlari bor, o'ng tomonda pul o'tkazib, chekini WhatsAppdan, faqat WhatsAppdan tashlab qo'yamiz. Biz sizga albatta biletingizni rasmiylashtirib beramiz. Birinchi o'rnimizga 1.70 santimetrlik Arteldan garantiyasi bor, 3 yillik muzlatgichimiz qo'yilgan. Pastki qismlari ham xuddi shunaqa. Gaz plitamiz bor, undan tashqari 2-chi o'rnimizga, 3-chi o'ringa kir yuvish mashinasi. Va undan tashqari do'stlar 5ta 1000 rubllik konvertlarimiz siz azizlarni kutib turmoqda. Unda shoshilamiz do'stlar. Bilet narxi atigi 500 rubldan. Bangladeshda o'radigan video bo'ldi albatta. Do'stlarga ko'proq podlitsiya qilamiz, o'ynay deganlar albatta oila a'zolaringiz kelib xuddi shu joydan sovg'alarimizni olib ketadi.